Yo bro, sizlarga bugun biz Minecraft'dagi top 3ta eng g'alati fizikasini, ya'ni shu tushunarsiz narsasini, logikasini ko'rib chiqamiz. Yaxshiroq o'rnashib oling. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esdan chiqmasa, unda bo'lsa ketdi. Eng birinchi mantiqsizliklardan biri, masalan, quyosh tomonda bunday bekitsak. Quyosh tepada emas, lekin yana buni yonyapti. Qanday bo'lishi shuncha bo'lsa ham nimasi bilan tug'ilib qoldi. Mana masalan shuncha bo'lsa ham bemalol to'sar buni. Lekin babi yonyapti. Lekin mashga qo'ysakchi. Bir blokda ham yonmasdan turibdi. Bir blok, bu yerda shuncha blok. Yangi logika. Bu gravitatsiya. Mana masalan shunday daraxt ekdingiz. Asal bu o't ko'proq bo'lib qoldi. Barga o'tdimani. Ana. Ne daraxt ekdingiz. Masalan uni mana shunaqasi sindirsak? Yo'q. Bu ikkinchisini sindirsak ham turaveradi. Shunchasi qulab tushish kerak edi. Kesilib ketish kerak edi. Ya'ni gravitatsiya. Mana buni mana shu yerga qo'ysangiz ham turaveradi. Ikkinchisi bu craft. Masalan, bundan shuncha blok ketib turib, 4 ta zina yasash mumkin. 4 ta zina. A few moments. To'rtta zina yasash mumkin. Lekin bunga 6 ta kerak bo'ladi. Ya'ni bularda masalan mana shunday bularda 1,5 ta blok deb hisoblasak, yo'q. 0.75. 0.75 ta 4 ga ko'paytirsak, 0.75 4 ga ko'paytirsak albatta 3 chiqadi. Lekin bizga 6 ta kerak bo'ladi. 2 marta ko'p. O 2 marta ko'proq. Va yana bitta tushunmovchilik. Luk yasash uchun bizga 6 ta bo'ladi. 6 ta taxta kerak bo'ladi. Lekin 2 ta beradi xolos. 2 tani ko'rinishi mana. Lekin bizga ketadigan 6 taniki esa lekin bizga ketadigan 6 taniki bundan qancha ketdi? Bag'iga bittadan. Bag'iga ham bittadan. Bag'iga bittadan. Ya'ni tepasiga bundan nechta lokit qo'yib chiqsa keyin uni bilan teng bo'ladi, lekin ustiga qo'yib bo'lmaydi. Mana xuddi shunday qilib. Va yana bittasi. Tugma, bunga ketadigan bitta blokdan bitta tugma yasalab, bitta mashindan. Bitta tugma. Bundan nechta yasash mumkin mantiqda ishlatsak? Bu qanaqa bo'ldi? Askinimga e'tiborlanglar. Xitoycha uslubdamiz. Keyin yana Vardan Steve ishqilib. Keyingisi esa bu xuddi shu o'q, ya'ni o'qning noaniqligi mana. Mana shu yerda ko'rishingiz mumkin katta teshikligi. What? Yana otib ko'ramiz tepasiga ham. Bunisiga ham. Bunisiga ham. Ishqilib bunda o'xshamaydi. Endi slime blokda. Chiziqqa o'tsangiz ham o'tmaydi. Chali silliq blokda. Bunda o'xshamaydi. Qancha urinmang o'xshamaydi. Lekin asal blok ko'ryapsizlarmi? Orasidan masofa bormi? Shunchalik yaqinlashtirib ko'rsataman. Ko'rishingiz mumkin. Orqaga o'tyapti. Bu ham o'zimning o'qim.
Yo'q, hozir o'xshamadi. Qiyshiqroq o'tib bordim. Ne o'tdi. Chiqarib shunday mojang g'alati bir narsalar yaratib qo'yganki, qilishingiz kerak. Videomiz shu joyda tugadi. Oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosing va obuna bo'ling. Bu albatta bizni qo'llab-quvvatlashga yordam beradi. Shunday qilib, top 3 eng g'alati Minecraft fizikalarini ko'rib chiqdik. Hammaga xayr, keyingi videolargacha sog' salomat bo'ling.